Aziz yurttaşlar, sizlerge sıfatlı ve arzonlanan darvozalarını taklif kılınız. Siz hoşlanan dizaynda yasa beriladi. O'zbekistonning barcha hududiga yetkazib berish ve o'rnatish mutlaqo bepul. Batafsil quyidagi raqamlar orqali ma'lumot olishingiz mumkin. Asad Algo muxlislari uchun ajoyib xabar. Xabaringiz bor ijtimoiy tarmoqlarda bloger Asad Algoning vafoti barchani birdek larzaga soldi. Kimdir blogerni yomon degan bo'lsa, yana kimdir yaxshi. Mana bugun blogerning ukasi akasining maqsadlarini davom ettirish uchun ish boshladi. Marhum Asad Algoning Instagram sahifasida ukasi tomonidan quyidagicha yozib qoldirilgan. Akajonimning maqsadlari va orzularini sizlar bilan birgalikda amalga oshiramiz inshaalloh. Suratlardan ma'lum bo'lishicha blogerning ukasi mehribonlik uyiga xayriya aksiyasini uyushtirgan. Shuningdek, ushbu xayriyaga marhum Asad Algo vafoti haqida xabar berib chiqqan bloger Dina ham aks etadi. Bloger Dina ham hijobga kirganini o'zi obunachilariga e'lon qilgan.